Hamma yig'ildingmi bugun majlis? Birinchi kursliging uchun yurdim. Просто basharang yo'q. Biza ham birinchi kurslik paytimiz akalardan kalta yeganmiz. Salla ham to'rtinchi kurs bo'lsang, birinchi kurslar tarbiyalaysanlar. Bor, hojatxonani tozala. Hamma yig'ildingmi salla bilan bugun majlis qilib bo'ldi salla bilan. Hammang hozir borib уборка qilasan, tushundilaringmi? Уборка? Tarqatamiz mana shu. Billa qilamiz. Yuringlar, sizlar qarab tursanglar bo'ldi, men o'zim qilaman. Bo'ldi, tayyormisizlar? Boshladi. Tayyormisizlar? Boshladi. Mana bunaqa qilsak ham zo'r chiqadi, bolalar, давай. Nima qilyapsiz? Va, мужик, мужик. Bu bolalarni urib bo'lmaydi. 2000 ta lak to'plasak, qoshimni olib tashlayman. Nima qilyapsanlar? Lekin bularni urmasa bo'lmaydi. Kellaring yoqimtoylarim.